Kullasın kullasın yaratken igem Uzudan uzgege muhtaç kılmasın Ahirge bir günlük ömrün kalsa ham Hayatta hiç kimge künün kalmasın Mendesin kullasın yaratken igem Uzudan uzgege muhtaç kılmasın Ahirge bir günlük ömrün kalsa ham Hayatta hiç kimge künün kalmasın Yaxshilik bilan tugamagan har qanday voqeaning davomi bor. Yaxshimisan? Rahmat. Hamma yaxshi. O'zingiz yaxshi keldingizmi? Otaxon. O'tgan kuni siz yo'lingizda Ma'ruf boy kelganda. Musobaqada men o'zim yutdim. Bu g'alabada Otaxonning hech qanaqa haqqi yo'q dedi. Keyin men unga tushuntirdim. Biz qancha harakat qildik bu yutuq uchun deb. Agar Otaxon bo'lmaganda siz yutqizardingiz deb aytib tushuntirdim. Bilmadim. Bunaqa odamlardan xafa bo'lma. Kerak bo'lsa eshagini ham tog'a deb chaqiradilar. Bir narsa qo'yib beraman. Eshitib ko'ring. Mana. Yetar. Ana shunaqa gaplar, Otaxon. Agar Marboy menga qarshi urush qilsa, men unga qarshi yurish qilaman. Agar u menga yurish qilsa, men unga qarshi urush qilaman. Shuni alohida yetkazib qo'y. Bunga ishonaman. Men bilan hazillashmasin. Bunaqa odamlarning gapiga ko'p ham e'tibor beraverma qizim. Ma'ruf boy boy emas. Bu nafs boyi. Endi ota nohaq gap bo'ldi juda ham. Shuning uchun chidab tura olmadim. Yana meni noto'g'ri tushunmang. Bilasiz-ku, men doim siz tomonman. Men seni o'zimni qizimday ko'raman. Hech narsadan qo'rqma. Bar boraver. Mayli. Ot boqar. Soxta boy. Men bilan bekor hazillashding, Ma'ruf boy. Ovqat uchun? Yaxshi chiqibdimi? Ha. Dada? Ravshan amaki bilan gaplashgandim. Ular bizga yordam bermoqchilar. Shifokor topib qo'yibdilar. Operatsiyani ham pulini to'lirkanlar. Shunaqa dedimi? Shunaqa dedilar. To'g'risi, juda ham xursand bo'lib ketdim. Boshida aytdim ularga. Keremiz, o'zimiz amallaymiz dedim. Avora bo'lmang dedim. Lekin dada menga juda ko'p yaxshilik qilgan dedilar. Dada? Ravshanning amakimni farzandlari o'tib qolganmidi? Ha. O'g'li bo'lardi ham degan. Kichkinaligida o'tib qolgan. Kasal bo'lgandi bechara bola. Harakat qildik saqlab qolishga. U payt meni tanish bilishlarim juda ko'p edi. Sharoit ham yaxshi edi. Shuning uchun bitta-bitta do'stim o'g'li deb
Kolumdan kelgancha yordam berganman. Xuddi shunaqa deb aytib berdilar ular ham. Ravshan amakam, dadangdan qarzdorman. Butun umr yaxshilik qilsam, bu qarzimni qaytara olmayman dedilar. Ya, unaqa demasin. Endi yaqin o'rtog'imga yordam qilaman-da. İçin. Shuning uchun ular ham bizga yordam bermoqchilar. Xudo xohlasa yaxshi bo'lib ketar ekansiz-da. Ha. Choy ichasizmi? Mayli, baraka topsin. Mayli. Ishga bormayapsanmi? Boryapman. Shunchaki tushlikgacha ishlab, javob so'rab qaytib kelaman. Mayli. İşlerin qop ketmasin da mani deb. Qolmaydi dedi. Ovqatingiz ozgina qoldi. İçib oling oxirigacha. Bo'ldi. Olib chiqib qo'yaver. Nimaga? Yoqmadimi? Yo'q, yaxshi. Ya. Ovqating juda ham yaxshi. Faqat bo'ldi menga. Xo'p. Unda men ovqatni olib borib qo'yib, choyingizni qoldiraman. Bo'pti. Le Alexus Alexus Alisher boyu mashinasi. Hali ham turibdi ekan bu. Mani kutyapti-da bu. Yuqsin, yuqsin, yuqsin. E, tort qo'lingni. E. Assalomu alaykum. Bor, bor, bor. Bor yo'qol bu yerdan. Siz mani noto'g'ri tushundingiz shekilli. Men o'g'lim oldiga kelgandim. Ey, sani hech qanaqa o'g'ling yo'q. Bo'ldi, bor, chiqib ket. Yo'q, ukajon. Men sizga tushuntiraman. Men hammasini tushuntirib beraman. Siz oldin gapni eshitdik, iltimos. Sen. Labbe. Olib chiqib tashlama uni. Chiqing, chiqing, aka. To'xtanglar, sizlar noto'g'ri tushunyapsizlar. Chiqing bu yerdan. Chiqing. Aka. Usmon mani chiqing dedim sizga. Mana o'g'lim bo'ladi. Yuring, yuring. Noto'g'ri tushunyapsizlar sizlar. Chiqing dedim. Ey, to'xtang, ey, to'xt. Yuring, yuring. Usmon oldiga keluvdim men. Assalomu alaykum. Kayoybek. Va alaykum assalom. Qanaqasan? Nima gap? Aka, bilas, biznes bu mani ishim. Nima bo'lsa ham biznesni davom ettirishim kerak. Biznesda har qanaqa vaziyat bo'lishi mumkin. Har doim ham yutavermaymiz. Lekin Xudoga shukr, hozir hammasi yaxshi. Hammasi o'tib ketdi. Keltirilgan hamma ziyonlarni ham qopladim. Agar xob desangiz, ishni boshlardik. Baribir men shundan pul topaman, boshqa ishim yo'q aka. Xullas, ishlashim kerak. Mayli, ishlasang ishlayveramiz. Lekin yana oldingidek muammolar ko'payib ketmaydimi? Bu ish har doim men uchun birinchi o'rinda, aka. Endi oldingi vaziyat takrorlanmaydi. Bo'ldi unda, kelishdik. Salomat bo'ling. Xo'p, salomat bo'l. Ha, dadasi o'tiribsizmi? Voy, bu xonaga nima bo'ldi, dadasi? Sal shamollatib qo'ysangiz nima bo'lardi? Qizingizni ham aqli yetmaydi, ha, shu narsalarga. Dimi qilib ketmadingizmi? Endi men turib ocha olmasam, qizim o'zi shunda ham hamma xizmatimni qilyapti. Baraka topkur. Mayli, bo'pti-da.
Haligi o'rtog'ingiz bilan gaplashuvdim. Yaqin do'stim. Ishonganim deb maqtaysiz u doim. Qaysi do'stim? O'zi bitta-yu bitta o'rtog'ingiz bor. Ha, Ravshan, nima aytyapsanmi? Xuddi o'zi. Xo'sh. O'sha sal puli ko'payib qopti. Qizingizni yoniga chaqirib olib, qizim, otangni davolatishga pul berib turaman. Yaxshilik qilaman sizlarga deganmish. Xabarim bor undan, shunday degan. Qarangiz, aytdi menga ham. Endi Ravshan yaxshi odam. To'g'ri, yaxshi odam. Men ham shunaqa deb o'ylardim. Lekin uni asl basharasini ko'rganimdan keyin fikrim o'zgardi. Sal tushuntiribroq gapir, nima bo'ldi? Dadasi, soddasiz-da. Xullas, men uni oldiga rahmat aytgani boruvdim. Keyin u menga dardini aytdi. Xo'sh. Mayli. Erini davolatishga pul berib turaman. Lekin tuzalgandan keyin menga 5 barobar qilib qaytarasan dedi. Do'st bo'lsa shunaqa bo'ladimi? U sizni kasalligingizdan foydalanmoqchi. Shu kasalligingizdan ham pul qilmoqchi-da dadasi. O'zini yaxshi ko'rsatib, qizimni yoniga chaqirib olib, nasihat qilganligimi deysiz? Men ham bu gaplarni uni og'zidan eshitib, hayron bo'lib qoldim. Chunki yaxshi odam deb o'ylardim, kutmagandim. Yo. Bo'lishi mumkin emas. Sen adashgansan. Ravshanda bunday odat yo'q. He. Shuncha yil bir yostiqqa bosh qo'ygan odamingiz, menga ishonmasdan o'shanga ishonyapsizmi hali? Men Ravshanni bilaman. Sen adashgan dursan deyapman. Dadasi, uni oldiga rahmat aytish uchun bordim. U bilan o'zim gaplashdim deyapman. Nega tushunmaysiz? Qaytaga yaxshi qilibman bori. Hozir xo'p deb rozi qo'yardik-da, keyin qarzga botib ketardik. O'zi shundoq ham qarzlarimizdan qutula olmayapmiz. Keyin yana siz operatsiyangizni 5 barobarini men ishlab to'lashim kerak edi-da. Minnat qilmagin. Minnat qilayotganim yo'q, dada jonisi. Ehtiyot bo'laylik deyapman. Soddasiz. Kimga bo'lsa ishonurning, iltimos. Men o'zim gaplashib ko'raman. Ravshanni chaqirtir. Qo'ying. Kimasin shu odam? Nima qilasiz u bilan gaplashib? Ha, aytgandek, dadasi. Men mevalar olib kelgandim. Hozir o'shalarni yuvib olib kelaman, mazza qilib yeb olasiz. Siz Ravshan akadan xavotir olmang. Pul olmaymiz undan. Men o'zim sizni operatsiyangiz uchun pul topaman. Siz xavotir olmang. Sizning sog'lig'ingiz men uchun muhim, dadasi. Sezib qolay dedi-ya. Xudoga shukr, Ravshandan ham qutuldim. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Keling. Meni otaqon chaqirtirgan ekanlar. Hozir turib turing. Ha. Otaqon Qosim nukas kepti. O'zim chaqirtirganman, ayt ko'rsam. Xo'p bo'ladi. Qani marhamat. Yuraver.
Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Gel o'tir. Nima gap? Tinchmisan? Rahmat. Chaqirgan ekansiz. Sendan bir narsani so'ramoqchiman. Sen Qosimning oldiga qanday qilib borib qolgansan? Sendan so'rayapman. Qanday qilib borib qolgansan? Majburligimda. Nimaga majbur bo'lgansan? Chunki Qosim aka oilamga tahdid qilgan. Noiloj birga ishlashga rozi bo'lganman. O'shandan beri bu ishdan chiqib keta olmayman. To'g'ri, ba'zida juda ko'p yomonliklar qilganmiz. Bu ishlarni o'zim xohlab qilmaganman. Lekin boshqa yo'lim yo'q edi. Bilasanmi, balor, men seni juda ham ko'p izladim. Rostdan ham yaxshi odamga o'xshaysan. Men bilan ishlashga rozimisan? Yaxshigina pul beraman, oylik ham beraman. Qanaqa ish? Agar rozi bo'lsang, keyin aytaman. Xavotirma, bu haqda Qosim bilmaydi. Bu ikkalamizni o'rtamizda qoladi. Yomon ish bo'lmasa, men roziman. Unda eshit. Bozorxonning otxonasiga borasan. Bu yerni yaxshilab o'rganib chiqasan. Keyin esa. Alo, Hoshim. Bolalarni yig' choyxonada ko'rishamiz. Gap bor. Nima gap, aka? Jiddiy masala. Tinchlikmi, aka? Tinchlik, tinchlik. Xo'p. Assalomu alaykum, aka. Va alaykum assalom. Qayerda yuribsan? Ishxonaga borgandim. Oyligim chiqqan ekan. Shuni olib kelishga boruvdim. Ana uning bilan ko'rishmadingmish qilib? Yo'q. Aniqmi? Ha, aka. Yolg'on gapirayotganim yo'q. Menga qara, singlim. Seni yurishtirishingga biz javobgarmiz. Ko'chada ko'rganlar, otasi, akasi qaramas ekan demasin? Xotirjam bo'ling, aka. Yuzingiz yerga qaratmayman. Buni olib qo'ying, aka. Nima bu? Oyligimni olgandim. Ro'zg'orga ishlatarsiz. Olib qo'y, o'zingga ishlatarsan. Oling, aka. O'zi bizitib qiynalib ketdingiz. Dadam dori-darmonlarga hech bo'lmasa. O'zingga olib qo'yaver. Mana pulim bor. Men kiyimlarimni almashtirib chiqay unda. Biron bir ovqat harakatini qilaman. Bo'ldi, aka. Hammasi joyida. Endi hisobimizga pul o'tkazib bersanglar, boshlab yuboramiz. Dushanba kuni pul tushadi. Ha, key, Bahrom aka, bilasiz, hozir ishim juda ham ko'p. Ko'pchilik bilan do'g'urlarim bor. Bu yoqqa bu yoqqa chop bilan vaqtim bo'lmay qoladi, aka. Shunga Oybekga topshiraman. Bu ish bilan Oybek shug'ullanadi. Hamma narsaga aqli yetadi, tushunadi. Men o'zim ham nazorat qilib turaman. Oybek, meni ko'rib chiqasan.
İşi boşluysan hop. Hamasını düşündüm aka. Unda men borib ishlarimni qilaveray. Bo'ladi, bo'ladi. Ertalab telefonlashamiz. Sen buni olib ketur. Xo'p. Aka ko'rishamiz. Salomat bo'ling. Xo'p. Mayli, charchama. Bu bolani oldi dinlamadim u. Bu ishni bekor unga topshirding. Tog'am bilan buni otasining o'rtasida nima bo'lganini yaxshi bilasan. Bilaman aka. Aka bu ish. Nimadir muammo bo'lsa men turibman aka. Asosiy qismini baribir o'zim qilaman aka. O'zim javob beraman aka. Qara lekin boshing bilan javob berasan. Bo'ldi aka. Menga ishonsangiz bo'ladi aka. Yaxshi. Oyi? Ha. Nimaga dadamga unaqa dedingiz? Nima dedim? Ravshan amaki pulni qarzga bermayotganmishlar. Yana uni ustiga 5 barobar qilib qaytararmishmiz. Unaqa demadilar-ku, oyi. Xudoyim. Qizim. Nimaga shunaqasan? A? Nimaga hamma narsaga burningni tiqaverasan? Burun nafas olish uchun berilgan. Hamma yoqqa burunni tiqish uchun emas. Qachongacha gap poylaysan, ha? Gap poylaganim yo'q, eshitib qoldim. Ha, faqat siz eshitib qolasiz. Er xotin alohida gaplashishga hech ham haqqimiz yo'q. Shu kechasi bilan quloqingiz shu yerda qolib ketadimi? Baribiram oyi noto'g'ri gapirdingiz. Ular yaxshilik qilmoqchi edilar bizga. Endi qilgan yaxshiliklariga shunaqa tuhmat qilib javob qaytaramizmi? Obbo. Sanam dadangga o'xshaysan shu. Oyinga ishonma, sanam ishonma oyinga. Ana 7 yot begona qayoqdagi qamalib chiqqan Ravshanga ishon. Menga hech ham ishonma. Men sanlarga yaxshi bo'lsin deyman. Oyi Maqsadingiz nima o'zi? Dadamni davolatmaslikmi? Shunaqa kasal qolib ketishlarini xohlaysizmi? Yoki dadamdan qutulmoqchimisiz? Sen meni shunaqa deb o'ylaysanmi? Men sanlarni tilingni birovni oldida qisilmasligini xohlayman. Dadang ham o'sha o'rtog'ini oldida qarzdor bo'lib qoladimi? Dadangni o'zim davolataman deb tish tirnog'im bilan kurashib yotibman. Birovga yalinib, birovni xizmatini qilib yuribman. O'shani davolatay deb yuribman. Bu yoqda hali sani to'ying turibdi. Ertaga yaxshilik qildim deydi-da, bir umr oldida tiling qisiq o'tadi. Keyin nima qilsan? Yeb qo'ygansan. Hech narsani o'zgartirib bo'lmaydi. Yaxshilikni qilib bo'lgan. Afsus qilasan. Foydasi bo'lmaydi. Qizim, ko'zlaringni katta-katta ochib ol. Ozgina sabr qil. Davolataman o'sha dadangni. Atrofingda yaxshiman deb dumunilik kelatgan har bittasi yaxshi bo'lib chiqavermaydi. Oyi nimaga shunaqasiz? Nimaga yaxshi odamlarni ham o'zingiz yomon odam deb o'ylaysiz? Ha, nima qildi senga u yaxshilik qilib? A? Nima o'zgardi? Nima qilib berib qo'ydiki? Sen unga shunchalik osmonlarga ko'tarib ishonyapsan. Kelgan bo'lsa 2 marta 4 ta non ko'tarib xabar oldi. Shuni ham bir martasida olib kelmadi. Bu yaxshilik emas. Qani yaxshilik? A? Yaxshilik unaqa narsa olib kelish bilan o'lchanmaydi, oyi. Nima bilan o'lchanadi? O'zgina bo'lsa umid paydo bo'lganimda xursand bo'lishni boshlagandim, dadam tuzaladilar deb. Xursand bo'lishda davom et. Lekin pekini yo'q. Men tuzataman dadangni, xudo xolisa. Bu meni vazifam. Nimasi yomon? Men o'zim qilsam buni nimasi yomon? Oyi, qachon tuzatasiz unda ayting. O'tsa vaqt o'tyapti faqat, umrlar o'tyapti. Xudo ko'rsatmasin, nimadir bo'lib qolsa-chi dadamga.
keyin qayerdan topib berasiz dedim. Ayting, qayerdan? O'lganlardan keyin nima qilamiz, ayting? Mayli, qarzga bo'lsa ham olaylik shu pulni. Muhimi dadam tuzalsinli. Kerak bo'lsa o'zim ishlab bo'lsa ham qaytaraman shu pullarni. Sizmi? Siz ishlab oyog'ingizga bitta paypa oling, qizim. Bunaqa katta-katta gaplarni gapirguncha. Hali boshingizga ro'zg'or tashvishi tushib qo'yibdimi? A? Necha yil yashab qo'ydingiz? Avval oila qur, keyin gapir. Odamlarga yaxshi, yomon deb baho berishi, keyin menga gapirsang, men eshitib o'tiraman seni. Xo'pmi? Agar o'sha pulni siz olmaydigan bo'lsangiz, o'zim olaman qarzga. Agar olib ko'rgin, qo'lingni sindiraman. O'z boshimcha. Sen o'shandan pul olgin, o'zingni qayoqda ko'rarkansan. Otaxon oldiga borganmishsan? Ha, bordim aka. Xo'sh, nimaga? Ana, matlubani ishi bo'yicha. Esizda bo'lsa, bundan oldin ham chaqirtiruvdi. Yo'q. Boshqa ish bilan emasmi? Yo'q. Rostdan. Yoki biron-bir boshqa gap eshitdingizmi? Hozircha eshitganim yo'q. Lekin keyin eshitib qolishim mumkin. Menga yolg'on gapirma. Yolg'on gapirganim yo'q. Rostdan aka. Agar mendan berkitib nimadir reja qilayotgan bo'lsang, barod. Mana shu qo'llarim bilan joningni sug'urib olaman. Siz bilan kechroq ko'rishamiz. Aha, bo'pti. Bahrom. Assalomu alaykum. İltimos, meni eşit, faqat hayda vormagin. Nima qiyursan bu yerda? Menga ish kerak, Bahrom. Menga yordaming kerak. Ko'chada qolganman. Menga yordam ber, iltimos. Kerak bo'lsa, bol yuvaman, baroshlik qilaman. Nima desang, xizmatingda turaman. Iltimos. Bulaqada bo'lib qolaman, Bahrom. Sana, bu kuningda o'lganing yaxshi. Bilaman, mendan xafasan. Sanga ko'p yomonlik qildim. Xatolarim ko'p. Xiyonat qilganman. Narsalarni o'g'irlaganman. Lekin hozir hammasini tushunib yetdim. Jazoim bo'lyapman. Menga yana bir marta imkon ber. Sen ham insonsan-ku. Men senga hech qachon yordam bermayman. İltimos, Bahrom. Pichoq suyaga taqalib bo'lgan. Endi chiqib ket. Yordam ber, iltimos. Hech narsam qolmadi. Na uyim, na pulim, na oilam. Ko'chada qoldim, Bahrom. Alisher, senga bu ham kam. Ko'zimdan yo'qol. Thank you.
Assalomu alaykum dada. Alaykum assalom. Ana bu odam bilan uchrashdim. Qaysi odam? Ko'key bilan. Ha. Hammasini kelishib gaplashib oldim. Xo'sh, keyinchi? Bir oy ichida hammasini qaytarib beraman dedim dada. Menga qara. Nima yordam kerak bo'lsa, mana men borman. Aytgan pulingni beraman. Mana shu ertalabdan kechgacha ishlashim bo'yicha seni oyoqqa turg'izish bo'lam. Axir sen bittayu bitta o'g'limsan. Bor umidim hammasi sendan. Bilaman dada. Oyingdan xabar oldingmi? Ha, oldim. Yaxshi ekanlar. Bu pul, mol, dunyo hammasi onangni oldi ikkinchi plandagi narsa. Birinchi navbatda onangni o'yla. Xo'p bo'ladi dada. Keyin? Bilaman o'zingni puling bor. Lekin men topgan pullar, men topgan mol, dunyo hammasi bu sen uchun. Sen bitta yolg'iz farzandimsan. Buni yaxshi bilgin. Rahmat dada. O'zi shundoq ham menga juda ham ko'p yordam berasiz dada. Mana shu kunlarga yetib kelishimga ham siz sababchisiz dada. Bitta narsani unutma. Pulni kerakli joyga ishlatish kerak. Xo'p bo'ladi. Kim bilan qayerda o'tirishni bilish kerak. Kim bilan qanday gaplashishni bilish kerak. Tushundingmi? Xo'p bo'ladi dada, tushundim. Kelin masalasini nima qilamiz? Bilmadim, endi o'ylab ko'ramiz. Oldin shu ishlarni hal qilib oling. Ko'ngling to'q bo'lsin. Hamma muammolarni joy-joyida hal qilaman dada. Siz duo qilib qo'ysangiz bo'ldi. Men senga ishonaman. Dada, sizni yaxshi ko'raman. Lekin bu haqda ham o'ylab turish kerak. Lekin bilib qo'ygin. Hech qachon sen ko'chani qizga uylanmaysan. Tushundingmi? Tushundim dada. Sog' bo'l. Rahmat dada. Aqlli bola. Aka nima bo'ldi? Javobini aytaman deudingiz. Maslahatlashib ko'rdingizmi? Ha. Tog'am aytdilarki, bu ishga Anum Maribboy o'g'li aralashmagani ma'qul dedilar. Ha, bo'ldi. Shu muammomi? Aralashmasa aralashmaydi. O'zim hal qilaman bo'lmasa aka. Lekin o'tgan kuni ishlar sal ko'payib, Oybek boroqasin deudim-da. O'zingizga aytdim-ku. Bo'ldi aka. Bo'lmasa o'zim boraman. Muammosi yo'q, xavotir olmang. Ko'ki, o'zing yaxshi bilasan. Uni otasi bilan tog'am o'rtasidagi muammolarni. Shuning uchun bu bolani aralashtirmaganimiz yaxshi. Bo'ldi aka, kelishdik. Bo'lmasa dushanba kunidan boshlaymiz ishni. Ye, kedav. Assalomu alaykum. O'tiraveringlar. Yaxshimisan, Doron? Yaxshimisizlar? Tinchmisan? Bezovta qildimmi? Yo'q. Yo'q, men o'zi ketmoqchi edim. Bahrom aka, bo'lmasa gaplashamiz. Dushanba kuni gaplashamiz. Xo'p. Tinchlik, aka? Ha, tinchlik. Otxonaga ozgina o'zgartirish kiritayotgandik. O'shanga Ko'key bilan hamkorlikda ishlayotgandik. Bo'ri, sani bu bolada birorta xusumating bormi? Bahrom aka, bu bola
Mana oilamga bir qancha notinchlik olib keldi. Qolaversa, Qodirxonaka ham aynan o'sha bolani otasiga yutqizdi. Shuncha ishdan keyin siz u bilan hamkorlik qilishingiz noto'g'ri. Menga Qodirxonakaga ham noto'g'rilik bo'ladi. Bilas, Qodirxonakani hurmat qilaman. Hammasini bilib, indamay qarab turishim ham noto'g'ri bo'ladi aka. Gapin to'g'ri. Unda bu bolani umuman o'yindan chiqarib tashlaymiz. Yana bir ikkita bolalardan topib qo'yganman. Ularga ishonsa bo'ladi. Siz oldingizda yuradi. Rahmat. O'tgan kuni adiyam keluvdi. Jo'natgan ekansan. U bilan hammasini kelishib gaplashib oldik. Oldin nima bo'lgan bo'lsa o'rtamizda hammasini unutdik. Bu ish. İşte bunaqa narsalarga e'tibor qaratmaganingiz yaxshi. Nima bo'lsa ham adi yaxshi bola. Asosiysi xiyonat qilmaydi. Bo'lmasa menga ruxsat. Bir pas o'tirsang bo'lardi. Boshqa safar. Qani. Assalomu alaykum, Otaxon. Va alaykum assalom, o'tar. Tinchlikmi? Tinchlik. Anu Marufboy degan otboqaringiz yonimga borgan ekan. Pulini bermagan emishsiz. Meni ham haqqimni bermadingiz. Siz aytmasmidingiz? Odamlarni haqqiga xiyonat qilmaslik kerak deb o'rgatadigan. Birinchidan, Qosim, meni oldimda bu haqda gapirma. Anu Marubboyga kelsak, allaqachon hisob kitobini qilib qo'yganman. Yonimga keldi o'sha Marubboy. Qo'limga tushsa qazib tashlayman o'shani. Ikkinchidan, menga bunaqangi ohangda gapirishga haqqing yo'q. Xo'p. Uni pulini beribsiz. Mana haqqimchi. Men ham bu o'yinga yaxshigina pul tikandim. O'zingiz o'rgatgansiz axir, bu biznes. Biznesda yaqin qarindoshchilik, aka-ukachilik, ota-bolachilik ketmaydi. Asabimga tegyapsan, Qosim. Asabiylashmang. Haqqimni o'z vaqtida berib qo'ying, bo'ldi. Qiyinchilik kunlaring esingdan chiqdimi? Pulsiz yurgan paytlaringcha unutdingmi? O'sha paytda senga kim yordam bergandi? Kim senga o'rgatdi bu ishlarni? Tadbirkorlikni? Sen emasmiding meni ustoz deb yurgan. Endi ishlaring yaxshi bo'lib qolib, hammasini unutdingmi? Men hech narsani unutmayman. Esimda hammasi. Pullarga keladigan bo'lsak, u paytda sarflagan pullarni hammasi akamning pullari bo'lgan. Akanga kim berdi bu pullarni? Bunisi menga qiziq emas. Qiziq dunyo. Jigarlar bir-birini tan olmasa. Demak, u seni haqiqiy akang emas.
Şunaqami? Ko'chada tug'ilgan bolada, ha? O'ylab gapiring. U meni jigarim. Buni juda yaxshi bilasiz. Jigarimni yo'q qilganlarni kechirmayotganimni ham va ularni yo'q qilish uchun har narsaga tayyorligimni juda yaxshi bilasiz. Hatto sizga qarshi chiqishga ham tayyorman. Menga qarshi chiqa olmaysan. Qo'lingdan nima keladi? Ha? Hozir xohlasam qo'limdagi qaynagan qahvani yuzingga sochib yuboraman. Abduvohid, sen orqangda oilang turibdi. Hayotingni xavfga qo'yib shu ishga kirgansan. Bugundan boshlab men seni otangman. Nima kerak bo'lsa, qanday qiyinchilik bo'lsa faqat menga murojaat qil. Tinchlikmi, nachalnik? Tinchlik emas. Nimaga qosimni oldiga bording? Mandasin xullasin yaratganigam o'zidan o'zgaga muhtoj qilmasin. Oxirgi bir kunlik umring qolsa ham hayotda hech kimga kuning qolmasin. Mandasin xullasin yaratganigam o'zidan o'zgaga muhtoj qilmasin. Oxirgi bir kunlik umring qolsa ham hayotda hech kimga kuning qolmasin. Kimlardir nom berib kesatmog'i bor. Ko'ksinga tiq qadab eslatmog'i bor. O'zi bekorga ichmas ekan. Sichqonni o'lgisi kelsa, mushuk bilan o'ynashadi deb. Hammas joyda, hammas joyda bo'lsa, bilib-bilib ishini qil. Kuning qolmasin. Sen kim eding deya bo'zlatmog'i bor. Hayotda hech kimga kuning qolmasin. Noradan biror xabar bormi? Bilmayman, bilmayman. Men o'zim bergani qimmat bo'ladi. Va yoki bermasa hikmat bo'ladi. Menda sen bergani minnat bo'ladi. Hayotda hech kimga kuning qolmasin. Siz ma uchrasmi yo'qmi? Koshonamizga xush kelibsan. Oyligini qachon olar ekansan? Oyi, o'zi. Endi 2 hafta bo'lgan bo'lsa ishga kirganimga, olaman bir oy bo'lsa. Dunyo asli sinov, so'qmoqlari ko'p. Omadingni dushman tortib olmasin. Bu yo'lda yiqilib torsang-da azob, hayotda hech kimga kuning qolmasin. Biz ishimizga aralashmay, xo'pmi? Bu bizning oilamizning ishi. O'zgaga muhtoj qilmasin. Oxirgi bir kunlik umring qolsa ham hayotda hech kimga kuning qolmasin.